Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz Farg'ona viloyati Rishton tumanidamiz. Bu xonadonga Smart PTZ hamda IP kameralar o'rnatib berdik. Xonadon egalari Rossiya davlatida ekanlar. Rossiyadan turib bizga aloqaga chiqishdi. Biz kameralarni o'rnatib, telefonlarga bog'lab berdik. Bemalol masofadan kuzatib turishlari mumkin. Ko'rishingiz mumkin, juda ham аккуратный tarzda, ortiqcha kabellarsiz o'rnatib berdik kameralarimizni. Kameralarning sifati juda ham zo'r. 24 soat rangli oladi, inson va avtomobil harakatini sezadi. Agarda sizga ham shunday sifatli xizmatlar hamda qurilmalar kerak bo'lsa, 90lik 412 02 22 raqamlariga aloqaga chiqing. Ishlaringizni sifatli tarzda bitirib beramiz. Mana bu kameralar qo'ydik. Rossiyadan turib juda chiroyli olyapti. Shundan chiroyli qilib ustalar ishlariga gap yo'q. Rahmat aka, sog' bo'ling. Ha, eshitib turibmiz aka ovozingizni. Bo'ldi aka, rahmat, sog' bo'ling.